Samarqand Qorasuvda asfaltlashtirish. Deyarli hamma joy asfalt bo'lyapti. Odamlar bekorga maqtamayapti bu yerda asfaltni. Bu yerga qalin asfalt qilingan. Ustidan mana bunaqa setka yotqizilyapti. Mana bunaqa. Qalin, og'irga. Uni ustidan yana asfalt quyyapti, qalin qilib. Odamlar buni bekorga maqtamayapti. Mana, Qorasuv yo'llari asfalt bo'lyapti. Asfalt ham чёткий, mana.